5 degan marshrutkaga keldik. Qara, 5 degan marshrutkaning bahasi necha so'mdir? Samandar og'a. He? Ayting bahasini. Xalq norozi bo'lyapti. 5ga chiqaribdi. Necha so'm marshrutka? 4000 so'm uyini olib tashlaysizlar axir, ha? Ay, молодец, ana. Ko'ribding, 5 degan marshrutkasi 4000 so'm bo'ldi. Ova, kelaverasizlar, xudo xohlasa uyingizga tashiydi. Telefon nomerlarini olib qo'ysanglar, uyingizdan oladi. Manzilimizni bilasizlar axir. Al Xorazmiy kinoteatr mang'ayi. Yo'lning buyog'idan bozori. Chap yog'imda, bu o'ng yog'imda. Ana shu yerda kelaverasizlar. Mana do'konni yonida do'kon bor. Ajoyib. Ava, suvlari, muzday suvlar, мороженый lar hammasi bor. Avtobus kutib o'tirmaysizlar, Damas tayin. Ana, bu yog'ida Molotov turibdi ana. Aklanish yo'q. Oo. Mana do'konimizga kirdik, xarid etyaptir, muzday. Salom, yaxshimisizlar? Sog'liqlaringiz yaxshimi? Xaridlaringiz bilan. Rahmat. Hamma vaj bor axir, ha, bu yerda. Hamma narsa bor. Mana damaschilar учет kutib o'tirib, shu yerda yeb ichib, bari свежий narsalar. Kelaverasizlar, sizlarni kutib qolamiz. Hamisha siz bizlar bilan, bizlar sizlar bilan bo'linglar. Mana bu yoqda Molotobning mashinalari. Bari tayin. Bir de bir qadimdan keladigan bir taksisimiz var. Yang Wayvang. Oh! Oqsoqol, assalomu alaykum. Qana, Molotobga marshrut qancha so'm hozir? Shulay chaqirilib aparib turibmiz odamlarni. Oh, молодец. Odamlarni- Gapingiz javob, ha? Odamlardami? Ova. Mana kelaverasizlar. Sizlarni hech qachon aklamaydi. Kelasizlar, uyingizdan olib chiqadi, olib ketadi. Esa 5000mi, 4000mi? Hay, молодец. Yaxshi. Arzon bosing.